xotiningni. Kerak emas menga bu xotin. Boshingizdan qosni olib kelgan keldingiz. Siz olib keldingizmi? O'zingiz quchoqlab o'tiring endi. Bir kuni sog'lig'ini qarang. Oy, etlarim jimirlab ketdi. Kal bolangizga bering, menga kerak emas umuman. Aji kuku, smoky chuchu. Inangni kuku, men senga yosh bolamanmi? Aldab-sildab ko'nglimga kirolmoqchisan-da o'zingcha. Umri haq yurakchimda qorovaydan boshqasiga joyi yo'q. Qanisan-o? Astagfirullah, jinda kirib olgan buni ichiga tova qildim. Enajonim, men sizga yana bir marta aytaman, buni tag-tugini surishtiring, uni tutqanoq boriga o'xshaydi. Hujjat tayyorlab yashirgan kasalligini. Hozir nima ko'p safta dokument qilib beradigan, birsa 2 so'm bersang, o'likda ham tirik yozib beradi bular. Qaqa ketding yo alvasti, shu baqa. Kemal vastasi dabdalingiz chiqaraman, daqa keling. Dod, oyjam faring. O'ldirishyapti, mana o'ldiryapti meni. Jiprihoy kesam bilan kelishib olamiz. To'g'risini aytsam, hali beri yosh o'lib ketish niyatim yo'q. Bu inam uylantirdimi bo'ldi, bu bir umrlik degani. Ko'ryapman, sen ham normal ekansan. O'shaning uchun normal er-xotin rolini o'ynaymiz-da, inamni ko'ndiramiz. Vaqt soati kelganda ikkovimiz ham ayro bo'lamiz. Sen o'z yo'lingda, men o'z yo'limda. Kelishdikmi? Ozgincha yashaymizda.